videonun oxirigacha ko'rib, like bosib qo'yishni va kommentariyda o'zingizni fikringiz, salbiy fikringiz bo'lsa ham yozib qoldirishni albatta unutmaysiz degan umiddamiz. Suhbatimizni boshlaymiz. E'tiboringiz uchun avvalambor oldindan katta rahmat. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bachadan bo'ladigan bo'lsa, pastga ketadi, buyrak ishdan chiqaradi, jigar ishib ketadi, boshqa bo'ladi, mana shu holat funksiya ichib ketadi, mashinada vafot etadi. Hozirgi fakt bu. Bu demoqchimanki, yana to'g'risin, bu O'zbekiston boshqa butun dunyoda. Butun dunyoda tan olingan fakt. Yo'q, bu butun dunyodagi narsa, bu men dunyo darajasida aytayapman. Endi yana bitta tomoni, mana 14-yildagi e'lon qilganimizdagi Amerikadan kelishdi. Aha. Polshadan keldi. Bu oddiy xalq vakili emas, ilmiy qatlam demoqchisiz-da vakillar. Yo'q, qatlam emas, bemor keldi. Ha, bemor. Bemor tanishlar bo'lib bo'lgandan keyin Ukraina orqali keldi, nari Polshaniki, bu yerda nima bo'ldi? Polshalik ukrainlar. Mana haligi Polshani to'la davolanib ketdi, yuribdi haligacha, mana yangi yillar boshqa bir munosabat nimamiz bor, davolanib ketdi. Ko'krak saratonidan. Mana ko'krak saratonidan operatsiya bo'lgan, nima bo'lgan bizning holatimizda. Rigada bir 5-10 ta bor bunaqalar. O'zimizda juda ham ko'p. Mana endi kecha bitta bemor telefon qilib qo'ng'iroq qilyapti. Shunaqa birorta shunaqa menga o'xshab turib og'ir bo'lib kasal bo'lganingizni ko'rsatasizmi boshqa? Bilasizmi, bu o'ta ketgan bir tomondan tushunaman shu holatni, bemor holatini. Umid qilyapti. Lekin ikkinchi tomondan gap bilan gapni farqi bor. Birinchisi men buni haqorat o'rnida ko'raman. Ishonmaslik. Isbotlashim kerak unga bu holatni. Ikkinchi tomondan oladigan bo'lsa, men reklama palonchini davolamayman, hech kimni davolamaganman. Men dori qilib berganman xolos, dardini ham, davosini ham berish shifo. Sababchi bo'lib qo'yganman xolos. Mana shu elementar narsani bilmagan odam bilan ishlab bo'lmaydi. Biz ishlamaymiz ularga. Bu haqiqiy e'tiqod nuqtai nazaridan. Birinchi e'tiqodi bo'lsa, boshqasi bo'lsa, shular undan keyin yeyadigan davo qilib nima qiladiganlar, men unaqalardan ishlamaymiz. Xo'p, davom ettiramiz. Demak, aziz o'zbekning buyuk ayollari, hurmatli nima deydi, tengdoshlar demaydi, onasi samet katta bo'lib ketadi. Mayli, onaxonlar, hammasi bolalar, opa singillar, singiljonlar. Sizlardan bitta iltimos, meni to'r tushunasizlar deb umid qilaman. Sizlarga murojaatim shuki, mana shu paytgacha bir 40 yillik umr davomida har xil holatlar bo'ldi. Alloh taolo bergani aniq bo'lsin, nasib qilgani aniq bo'lsin. Mana shu ko'krak sut bezi saratoni hamda bachadon bo'yni saratoni dardini davolashda bizda juda ham yaxshi natijalar olindi. Tushunyapsizmi? Shunaqa imkoniyat bor hozir. Shunday imkoniyat sizlarga nasib qilishi mumkin. Bu osmondagi gaplar emas. Oldi qochdi gap emas. Reklama emas. Bemor qidirish emas. Menga haliga yosh onasi o'tib qaqshab qolgan bolalar bor. Farzandi ketib turib qaqshab qolgan ota-onalar xohlamayman. Shuning uchun Allohga tavakkal shunday imkoniyat mavjud bo'ldi. Endi bu ilmiy jihatidan kelinglar ayting. Bu O'zbekistonga hech qanaqangi aloqasi yo'q. O'zbekistonga faqat men orqali aloqasi bo'lgan narsa. Bu ishlanmalar hammasi Kanadada hamda Shvetsiyaning Lozanna shahrida, Lozanna universiteti. Mana o'sha yerda keyingi 5 yil davomida tayyorlanib, hayvonlardan nimadan o'tib, sinovlangan narsa. Endi bitta tomoni borki, haligi boshida gapirdim. Ikkita muammo bor. Birinchisi erta tashxis, ikkinchisi samaradorlik deyapman. Endi tasavvur qiling. Hozirgi paytda o'sha ko'krak saratoni yoki bo'lmasa bachadon bo'yni saratoni bemorlariga kimyoterapiya nur qo'yiladi. Kimyoterapiya qilinadi. Qo'l orqali, kapelnisa orqali jo'natiladi endi. O'sha aytilgandek bu dori vositalari bor yo'q 8% yetadi xolos.
Bu 8% haligi saratonni o'smirlarni yo'q qilishga kuchi yetmaydi. Umuman miqdor kamayadi. Oshiradigan bo'lsa, organizm zaharlanib o'lib qoladi. 8% dan oshig'i organizmga qanaqa ta'sir qiladi? O'ladi odam. O'ta darajada zaharli. Bularning hammasi hozir yagona kimyo terapiyani birinchi nimasi bu hujayrani o'ldirish xususiyati ega bo'lgan preparatlar. Birinchi preparat bilasizmi, kirinchi? Birinchi urush paytida odamlarda kırıp taşlaş için işletilgen ibrit modası var. İbrit. O şu ibriti hasılalardır. Hazır ki antalayık preparatlar. Uruşta kimyavi kural sıfatı da işletilgen modları doğru sıfatı da kullanılır. Hala şu işletilgen denge gel, hani ki antalayık kesaligi şundan da şunun asası da terlenge hamaz. Bunlar hamazı, zahar hamazı, zahar. Yerini öldüredigen zahar. Şunun için bunu zaharını kemaytırıp kemaytırıp şunu diye kılınken, lekin endi hozirgi paytgacha bo'lgan hamma har qanaqangi preparat aytaylik, toksinni zaharlilikni kamaytirsa effektivni kamayadi. Endi bu bunaqa endi eng asosini yetkazish. Endi bu yerda bir nima demay, oddiy narsa deb tuyulyaptida, oddiy narsa qildik. Biz nima qildik? Xuddi o'sha preparatlar asosida bunday ham deb bo'lmaydi. Shu o'simlik asosida o'zimiz tabiatdagi tarkibini, biz tarkibini biladigan o'simlik asosidagi aytaylik ekstraktdan foydalanib turib, bu oddiy nimaga nisbatan bir 40 barobar aytaylik zaharliligi kam bo'lgan narsani biz mas qildik, surtma qildik, marham qildik. Endi biz hozir uni xudo xolasa kelajakda sham qilmoqchimiz. Sham? Sham. Çıkış yolları orqali qo'yiladi. Yo'q, shunaqa edi, mana yo'g'onish saratoni bo'lishi mumkin, kemaroy bor. Endi bu nima degani? Biz hozir shunaqanki malham beramiz. Undan tashqari ovqatlanish, boshqa tibbiy elektr preparatlar beramiz qo'shimcha sifatida. Haligi malhamda tabib sifatida shunday qo'ysa, shu ana bu vrach. Vrach albatta bu to'g'ri kelgan odam bo'lmaydi, bu yerda albatta tibbiyot hamshirasi yoki bo'lmasa ginekolog albatta ko'rib beradi. Bu hammasi aytaylik MRT boshqarib aniqlangan, qayerdaligi ma'lum, organ aytaylik qayerdaligi ko'rinib turibdi. Shunday bo'lganda shu yerga sharoit berib 2 marta yoki 3 marta shu marham qo'yiladi. Hali marham qo'yilganda keyin marham ichidagi dorisi bor-da shu 15 minut ichida shunday so'rilib ketadi. Bu degan so'z eng birinchi navbatda atrofidagi sog'lom hujayraga ta'sir qilsa ham 5-10% ga qiladi xolos. 90% aligi rak hujayrasini o'ldiradi. Tushuntirdimmi? Mana shunaqangi juda ham bir ajoyib bir naqa imkoniyat edi. Bu Amerikada ham, boshqada ham yo'q. Chunki unaqa bo'lsa, yo'lda biz klinik sinov qilib o'tkazib boshqa 5 yil vaqt kerak bo'ladi. Vaholanki, judayam bir tarkibi boshqa shu hozir tibbiyotda ishlatgan polietilen glikol olib kirib ketadi ekan, yetki og'riq qoldiruvchi antiseptik modda i plus unga qo'shib turib o'sha antimitoz preparat qo'shiladi. Modda qo'shiladi. Antimitoz degani bu hujayrani bo'luvchi deydi. Mana hujayra bo'linib turib ko'payadi. Va shu hujayrani bo'linib ko'payishiga qarshilik qiluvchi yo'qotuvchi modda bo'lgan. Biz o'ldiruvchi emas. Rak hujayrasini ko'paytirmaydi. Ko'paytirmaydi. Tamam. Ko'paytirmagandan keyin birinchi, ikkinchi, uchinchi bo'lgandan keyin organizmda qolgan hujayralar saqlanib qolgandan keyin immunitet va jigar ishdan chiqmayapti, buyrak ishdan chiqmayapti, qon tomir sekin-sekin hali aytilgan oziq-ovqatlar bilan to'g'ri ovqatlansa, endi Allohga tavakkal endi nima deydi, nazariy jihatdan olganda dorilarni ketish kerak-da. Rustam aka, bir qarang shu hozir tomoshabinlarga, qiziquvchilarga yaxshilab shu holat yaxshilab tushuntirish kerak. Misol uchun, mana dori ichamiz, dori ichsak bir surilib o'sha misol uchun ko'krak saratoniga boradigan joyiga qanchalik organizmlar qonlarga o'tib aylanib boradigan bo'lsa, bu mas prямой to'g'ridan-to'g'ri bunday surtilganda suriladi. Bu hali shifobaxsh xususiyatlari yo'qolmaydi, darrov suriladi.
Ezekli, samara dorini tez yetib boradi. Shu xolos. Shuni tushuntirishimiz kerak. Yo'q, men tushuntirib bo'ldi, bu tushunmaydigan narsa emas-da. Lekin bu faqat nazariya emas, amalda isbotlangan. Yo'q, amalda isbotlanib bo'lgan. Endi shu tomoni bor-da, mana qonun chiqqanini yutgan tomonimiz shu-da. Agarda oldin mana o'tgan yili borib turib, shu onkologiya institutida ilmiy markazida mutaxassisga borib ko'rsatdim endi, murojaat. Ey, mana shunaqa bo'lsa, yo'q, biz to'g'ri aytibdi. Biz endi ro'yxatga olinmagan dorini ishlatishga haqqimiz yo'q, deyapti. Men aytdimki, kechirasiz, bu ro'yxatga oling, yo men bu dorini ishlating deyotganim yo'q. Mana shunaqanki, ko'ryapsizmi? Natija olindi. O'rmayib qoldi odam 4-chi. O'ziga kelgan qabulim qilolgan. Turi mana yuribdi, yaxshi bo'lib ketdi. Nohaqki shu sizga qizimas mutaxassis sifatida. Mana shunaqa shunaqa gap. Men endi hozir qonun bor. Men hech qanaqa nima yo'q. Buni o'z bo'yicha bo'ladigan bo'lsa klinika, yuqori darajali oliy malakali vrachlar, diagnozi aniq, buni oldin diagnoz qo'yib keladi, diagnozi aniq. Marhamat. Yerga borgandan keyin ginekolog ko'radi. Hamma analizlarni ko'rgan holatda har bir bemorga individual, har bir bemorga alohida dozadagi alohida preparat qilinadi. Yaxshida. Haligi umumiy holatdagi emas. Ba'zilariga ko'proq dozadan oshirish kerak, ba'zilariga yana bir boshqa tarkibda o'zgartirish kerak, ba'zilariga kamroq bo'ladi. Dastlabiga shu yerda bir hafta yotadida, undan keyin uy sharoitida borib bemalol ketadi. Odatda hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, 3 oy davomida biz nimani shu o'smani o'sishini to'xtatishga ulguramiz. Lekin shunaqa holat bo'lganki, bizda 1 oyda, 2 oyda yaxshi bo'lib ketganlar ham kuzatildi-da endi. Shunaqa natijalarimiz ham bor, ko'rdik. Lekin buni keng miqyosda amalga oshirish uchun birinchidan imkoniyatimiz yo'q edi. Ikkinchidan har xil mana yurdik nima tomonlar. Uchinchidan haqiqiy ma'noda bu bekorga emas ekan. Mana shu vaqt mobaynida biz chetda haqiqatan ham eng nima deydi? Har bir nimada shoh asari deydi-yu. Biz umrimizni nimamizni shoh asarimizni yaratdik shekilli. Biz butun dunyoda patent qilindi. Mukammal boshqamiz. Butun dunyo tan oldi. Hozir yana 15 yil vaqt bor, bir 50 ta preparat yig'ib olganmiz, o'rib olganmiz. Bizdan boshqasi chiqara olmaydi. Eng asosiysi, bu nasrlarini dunyoda ikkita odam biladi, xolos. Buni bittasi siz. Bittasi kanadalik olim Feliks Polyak, ikkinchisi o'zbekistonlik uni do'sti, hamkasbi Rustam Britiyev. Rahmat, baraka toping, Rustam aka. Rustam aka, uzr. Endi eng asosiysi qoldi. Qayerga borasizlar? Yana bitta narsa sizlardan iltimos. Albatta e'tiborlaringiz uchun aziz yurtdoshlar juda ham katta rahmat. Qiziqqanlaringiz uchun, befarq qolmaganlaringiz uchun berilgan ma'lumotlar katta rahmat. Lekin keyingi paytda haddan tashqari ko'p murojaatlar bo'lyapti. Men haqqim yo'q javob bermaslikka, lekin vaqtim ham yo'q, meni ham to'g'ri tushuninglar. Shuning uchun bu masalada saratonni davolash masalasida men aniq ismi, familiyasi bilan manzili ham telefonlarini beraman. Ular meni shogirdlarim hamda hamkasblarim, vrachlar. Ko'tarib turaman qog'ozni. Ishqimni. Marhamat, buning uchun ana. Mana azizlar, bemalol shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, shu vrachlar bilan maslahatlashib, ularga o'zingizni kasalligingizni tushuntirib, ko'rsatib va ularni maslahati bilan Rustam akam Nuriddinov aytgan dori vositalarini belgilangan miqdor, belgilangan dozada iste'mol qilib davolash kurslaridan o'tishingiz mumkin. Bu quruq gap va shunchaki reklama uchun qilinayotgan narsa emas. Siz azizlarga avvalo Rustam akam va qolaversa bizni ko'nglimizdan, chin dilimizdan bir ilinjimiz, sizga eng yuragimiz tubidan ilingan istak, tilaklarimiz bo'ladi. O'zingiz va yaqinlaringizni sog'lig'i uchun qayg'urgan bo'layotganingiz uchun avvalambor sizlarga rahmat. Do'stlar, bu kishi Faxriddin rahmati bo'ladilar. Ko'pchiligingiz yaqinda YouTube kanalidan kanal ochdilar, ingliz tilini eng kuchli o'rgatadigan mutaxassis bo'ladilar. Bu kishining darsliklarini qo'yganmiz, xabaringiz bor. Hali yana qo'yib boramiz. Bu kishilar Faxriddin rahmat domla ham tabobatga juda qattiq qiziqadigan duo qilasiz inshaalloh yangi kitoblar ustida ishlayapmiz, yaqinda chiqib qoladi, nashriyotlardan ruxsat bo'ldi. Mana keyingi hafta
bosishni boshlaymiz inshaalloh. Yanada kanalni rivoji uchun keyin bemalol ishlaymiz. Rustamak yana shu o'rinda bir savol tug'ilib qoldi. Ana mana shu ma'zi ko'krak saratoni bo'lgan bemorga surtilsa o'sha joydan o'smani rakki tuzatishini aytdi. Endi xuddi shu ma'zi boshqa malhamdan boshqa rak turlariga, masalan, tashqi a'zoda, oyoqda, yuzda har xil holatda rak bo'lganligi ham foydalansa bo'lsa kerak. Bo'ladi, bo'ladi. Hozir bugungi mavzumiz faqatgina ko'krak saratoni bilan oshqozon-bo'y, kechirasiz, bachadon bo'yni bo'lgani uchun asosan shunga urg'u berdik. Asosan aslini olganda melanoma deydi teri saratoniga. Aytaman 300 xildan ortiqroq bor. Rustam aka, da sezilish mumkin bo'lgan o'smalarni hammasiga shunday ketadi. Juda ham bir ajoyib. Faqatgina ko'krak saratoni emas, boshqa. Yo'q, endi ayollarda ko'p bo'lgani uchun 48 minglar iloji boricha mayli olinglar. Misol uchun bu degan so'z haliga nur olib qo'yadik, yoki kimyoterapiya olganmiz, boshqa tiganlarga ko'pchilikda qabul qilmaydigan joylari bor, bizda qabul qilaveramiz. Farqi yo'q. Keyin buni haliga salbiy tomonlardan qo'rqadigan vosita emas bu. Masalan, nur yoki kimyoterapiyalardan qo'rqadigan tomon bo'lsa, buni zarari yo'q. Yo'q, xolisidan zarari yo'q. Bu narginga nisbatan olganda 20 o'n marta deb aytaylik, nitastishligimiz saharlilik, ikkinchi tomondan biz bemorni davolash paytida shunaqangi tayyorlaymizki, ovqatlanishi boshqasi shunday tayyorlanadiki, biz yuborgan dori to'g'ridan to'g'ri saratonga boradigan bo'ladi maksimum holatda. Va hattoki mana o'zimiz tajribalardan va sizning gaplaringizdan bildikki, bu faqat saraton emas, boshqa kasalliklarga ham davo bo'lib, hatto inson a'zolarini yoshartirishga ham, yana ham quvvatini tiklashga ham sababchi bo'la oladi. Bunichi umumlashtirish qiyin. Lekin bitta juda bir hozirgacha ham bir ta'sirlanadigan holat bo'ldi-da. 4-chi darajada 28 ta nur olgan, kimyoterapiya umuman qimmatlamagan, butun past tomonlariga metastazi ketib qolgan. Ayol 58 ga kirgan ayol. Yana ham shunday ravishda doktorlar javob berib olgan. Yo'q, shoshmang. Buni ichki nur olish uchun vodiydan respublika onkologiya markaziga olib kelishgan. Tepaga chiqib qimmatlash iloji yo'q bo'lgan uchun bitta fan doktori bor, ayol kishi kelib, juda ham yaxshi mutaxassis. Kelishib ko'rib, ko'rgandan keyin nur haddan tashqari ko'p olgan, badani kuyib ketganda orqa tomoni. Buni dedi, saqla, hozir ko'tara olmaydi. Ozgina tanaffus qilinglar, o'zlariga kelib olsin, undan keyin ichki nur beramiz deb javob berish bo'ldi. Javob berishdan oldin o'g'lini chaqirib aytyaptiki, hamma narsaga tayyor bo'lib turing, 2 haftaga bormaydi. 10 kun 15 kun bir qolgandi. Shunaqa. Ehtimol tajribasidan aytgandir. Ehtimol boshqa mana shunaqa narsalarni men sezdira olmayman. Ya'ni ko'p xalq bo'lganda xuddi Alloh taoloning farishtalari bilan sotuvida gaplashib qolar, jo'latib istarchi. Bu hozirga o'xshagan narsa bu achinarli holat. Shuning uchun kim qachon o'ladi hech kim bilmaydi. Imonimizni sal mustahkamroq qilishimiz kerak. Balki diniy nimalarimiz ham, e'tiqodlarimiz, boshqamiz oddiy haliga qizil gaplar bo'lib qolmasligi kerak. Cho'pchakka aylanib qolmasligi. Chin dilma diningdan qaytarasan, diningdan bo'ladi, shundagina bir narsaga erishamiz. Bo'lmasa yo'q. Bu mayli, ozgina mavzudan ketdik. Baribir menimcha shu ayolda keyin ha? Ha, eng qizig'i. Davolanib 3 oydan keyin ketdi, 6 oydan keyin ko'rsangiz, salkam 60 ga kirgan ayol 35-40 larga kirgan rasm go'zal bir nimaga aylandi. Kelinlardan yoshab ketdi-da. Endi bu sizni davolash yo'q, men yo'q, bunaqa deya olmayman. Men haligacha aqlim yetmaydi-da. Hayron qoladigan bu nima? Ehtimol shu iltijo qilgandir, boshqa qilgandir. Men faqatgina shu haqiqiy ma'noda dorini nimasini berib qilganman, uni ham vrachlarimiz ishlatishgan, borishib ko'rgan. Mana shu haqiqiy bor, haqiqiy bor narsada endi. Shunaqa holatlar ham bo'lar ekanda, o'zi insoniyat o'zi uchun baxt-ku. Shuning uchun demoqchimanki, eng asosiysi bugungi ko'rsatuvimizdan, yozmadan nimasi, maqsadimiz shu, shu o'sha dardga yaxshi bo'lmaydi albatta, shunga chalingan ayollarimiz ham, yaqinlari ham bir jihatdan olganda vahimaga tushib qolmasinlar,
sabr toqat bersin. Allohga tavakkal. Shuning uchun endi hali bizim baribir to'g'ri kelganda shunday olinar edi. Oldin bir qator gaplashinib ko'rinadi hamma tomondan. Haqiqiy ma'noda tushunib, bizni aytgan narsamizni aytganmalari qiladigan bo'lsa, shu davolanishni chin dildan xohladigan bo'lsa, yarminda yarim yo'lda tashlab ketmasa, shularni olamiz. Chunki bizam oxirgi natijaga erishishni xohlaymiz. Yaxshi natija bo'lishini xohlaymiz. Haqiqiy ma'noda. U bemorga nisbatan ko'proq biz xohlaymiz shu bemor davolanishini. Tushunyapsizmi? Shuning uchun haligi ruhiy jihatdan olganda doimiy ravishda vrachlarimiz nazorat qilib boradi. Xuddi o'zining eng yaqin qadrdoning, eng yaqin odamning qardoshining sifatida biz qabul qilamiz. Shunday, lekin bitta tomoni borki, yana bir mentalitetdan kelib chiqardi. Hali yaqinga kelib yumshoqlik qilib boshqa qiladigan bo'lsang, judayam hali haqiqatda. Ular uchun hali bizda qo'rqoq suqilib bo'lgan bu o'rtada devor bor-da. Bu professor degan hali uni bo'lmoqchi qilish kerak edi. Bunga kirib oldida to'rtta odam bor. Bu o'shundan qo'rqqanida nima bo'ladi? Lekin o'zi shuning uchun kamibillikni noto'g'ri qabul qiladi emasmi? Baxtga qarshi shunaqalarim bor ekanda endi 5 barmoq barobar emasmi? Hali ko'proq gapiraverdik. Yetar bugunga. E'tiborlar uchun katta rahmat. Hammamizga yaxshi kunlar nasib bo'lsin. Yaxshilikda ko'rishaylik. Azizlar, avvalambor sizlarning e'tiboringiz uchun katta rahmat va eng birinchi o'rinda Rustam akam Nuriddinov bu insonga shunchalik vaqt ajratib, biz bilan shunchalik hamsuhbat bo'lganliklariga sizlarga va qolaversa o'zimiz nomimizdan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mabodo ushbu video, ushbu suhbat davomida sizlarda biror bir savollar paydo bo'lgan bo'lsa, kommentariyalarda, ya'ni izohda yozib qoldirishingiz mumkin. Bu savollarga Rustam akam Nuriddinov javob beradilar. Hozir biz sizlarga yetkazamiz. Keyingi videolarda e'tiborga olamiz bu savolni. Mavzu katta bo'lgani uchun bir ikkita kommentariyadagi savollarni Rustamga yetkaza olmadim. Keyingi savollardan xudo xolasa o'sha savollarni ham to'plab turib, unga alohida videolarda Rustamga vaqtlari ham juda chegaralangan. Juda ham band inson, lekin shu mavzuda bizga vaqt ajratganliklar uchun avvalambor sizlarni va o'zimizni nomimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling.